Qo'shma Shtatlar ilmiy nomi H1N1, ammo chuchqa grippi deya tanilgan virusga qarshi kurashni kuchaytirmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra 74 mamlakatda tarqalgan kasallik 152 yaqin odamni hayotdan olib ketgan. Virus o'chog'i Meksika deb aytilsa-da, qo'shni Amerika ham bu gripp iskanjasida. Tafsilotlar bilan Komron Usmon. Mana bu ilmiy tadqiqot markazida bir guruh olimlar H1N1 chuchqa grippi virusining tarqalish sur'atini kuzatmoqda. Mazkur guruh barcha idoralar bilan hamkorlikda kerakli ma'lumotlar to'plab, vaziyat aranglashgan taqdirda qanday choralar ko'rish mumkinligi ustida ishlamoqda. Qo'shma Shtatlar sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari hukumat shu yil aprel oyida favqulodda holat e'lon qilgach, virus tarqalishining oldini oladigan barcha vosita va loyihalar ustida ish olib bormoqda. Ayni damda H1N1 virusi AQShning barcha shtatlarida aniqlangan. Kasallik mana bu yerda paydo bo'ladi deya oldindan aytish qiyin. Biz kurashni boshlab yuborganmiz. Kasallikning kelib chiqish sabablari o'rganilar ekan, mutaxassislar virusning yangi asoratlarini aniqlamoqda. Lekin cho'chqa grippi xavfi bo'rtirilib ko'rsatilmoqda deya tanqid qilayotganlar ham bor. Ular fikricha kasallik bunchalik xavotirga arzimaydi, biroq shifokorlar bu qarashdan yiroq. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rasmiylariga ko'ra, insoniyatda yangi virusga qarshi immunitet yaxshi shakllanmagan. Agar cho'chqa grippi, paranda va inson grippi bilan qorishsa, oqibati dahshatli bo'lishi mumkin. Tom Sizemore fikricha, AQSh, Braziliya, Chili, Peru kabi mamlakatlardagi vaziyatni yaqindan kuzatmoqda. Bu davlatlar janubiy qutbda joylashgan uchun hozir u yerda qish fasli. Shvetsiyaning Novartis farmatsevtika kompaniyasi cho'chqa grippiga qarshi vaksina ishlab chiqqanini ma'lum qilgan. Kamida 30 davlat unga buyurtma bermoqda. Chris Simkins, Komron Usmon, Amerika ovozi televiziyasi.